Shirin qizim, gulimsan o'zing. Farishtamsan, yoqar har so'zing. Doim shunday kulsinda ko'zing. Erkatoyim, jannatim qizim. Gullar kabi ochilib turgin. Quvonch baxtga sen to'lib yurgin. Ona deb bir quchoqlab qo'ygin. Erkatoyim, jannatim qizim. Ko'zlaringdan ko'rmay aslo dard. Hayoting ham bo'lsin shirin qand. Halol bo'lib yashagin sen mard. Erkatoyim, jannatim qizim. Sen borsangki go'zal bu olam. Ehtiyot qil o'zingni bolam. Malhamginam, jonimsan o'zing. Erkatoyim, jannatim qizim. Qadding ko'tar, egmagin sen bosh. Ko'zlaringda ko'ray quvonch yosh. Yo'llaringdan chiqmasin hech tosh. Erkatoyim, jannatim qizim. Allohimga aytaman shukr. Seni ko'rsam olaman huzur, baxtlilardan baxtli bo'lgin zo'r. Erkatoyim, jannatim qizim. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marjona Bonu bilan bog'landikmi? Kim bilan? Marjona Bonu. Ha, shunday. Sog'misiz, omonmisiz? Bugungi shukrona ayyomlar muborak bo'lsin. Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q, rahmat. Rahmat, boringizga shukur. Hamisha hardam yaqinlar, oila a'zolar baxtiga sog' salomat bo'ling. Umringiz bundan-da ziyoda bo'lsin. Biz sizga ayni daqiqalarda ota onamga tabriklarim loyihasidan sizni bezovta qilyapmiz. Boshlovchi Ruxshona bilan muloqotda siz, Marjonaxon. Nimagadir biz siz bilan ertalabdan buyon bog'lana olmayapmiz. Rahmat. Ha, ko'rmabman telefon qilganlaringizni. Rahmat, boringizga shukur. Hamisha hardam yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz baxtiga sog' bo'ling, omon bo'ling. Mana shunday tavallud kunlarini ko'pini ko'p yillar guvohi bo'lib yuring. Marjonaxon, nima deb o'ylaysiz? Bugungi ajoyib unutilmas tabrik tilaklarni, qutlovlarni yaqinlaringizdan sizga kimlar yo'llayotgan bo'lishlari mumkin? Onam. Albatta. Onam qilgan. Albatta, albatta. Bugungi ajoyib tabrik tilaklarni sizni judayam yaxshi ko'ruvchi mehribon onajoningiz Oysoat opa va barcha yaqinlaringizdan akangiz Javohirbek aka, kelinoyingiz Ozodaxon opa, jiyanlaringiz Javlonbek, Sumayyaxon, Sadiyaxonlar nomidan, bobongiz Qurbon bobo, momojoningiz Halimaxon momolardan bugun ajoyib samimiy tabrik tilaklar yetib kelgan. Agarda ijozat bersangiz, musofirda yurgan onajoningiz yo'llagan tabrik tilaklarni birma-bir o'qib eshittiramiz, maylimi? Ha, xo'p. Rahmat. Hamisha baxtlariga sog' bo'ling, omon bo'ling. Dunyo turguncha turing, ilohim. Tilaklar ichida izlab topganim. Alloh nigohini sizga qaratsin. Yagona o'tinchim Allohdan bu kun sizdek mehribon, jonkuyar insonlarni Robbim ko'proq yaratsin. Go'zal qizim, shukrona kuning muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Men uchun doimo qadrli va aziz bo'lgan mehribonim, g'ururim, bu dunyodagi eng yaqin insonim, jonimga jondoshim, Allohim bergan bebaho ne'matim, go'zal qizim. Bugungi shukrona kuning bilan, tavallud ayyoming bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ilohim, shunday yoshlarni ko'pini ko'rib yurgin. Doimo baxtimizga sog' bo'lgin, omon bo'lgin. Qalbingda, dilingda o'ylagan barcha orzu niyatlaring bo'lsa, inshaalloh hamma hammasiga erishib yurgin. Mehribon Robbim hamisha seni o'z panohida asrasin. Hech qachon kasal bo'lmagin, g'am tashvish neligin bilmagin. Hayoting har doim shirin tashvishlar bilan boy bo'lsin. Aslo dard, g'am senga yaqin bo'lmasin. Hech qachon hayot tashvishlari seni sindirmasin. Jonim qizim, martabang doim ulug', qadring doim qaddingdan-da balandda bo'lsin. Har kuning baxtli, quvonchli onlarga to'la bo'lishini xohlayman. Allohim umringni uzoq, rizqingni keng qilsin, ilohim. Bu hayotda shunday baxtli yashaginki, mana-man degan baxtlilar senga havas qilsin. Hamisha sizlar uchun duodaman. Bizlar uchun hamisha o'zingni asrab avaylagin. Doimo bahor gullaridek yashnab, yosharib yurgin, ilohim. Yana bir bora shukrona ayyoming bilan chin qalbimdan ona qizim tabriklayman. Baxtimga hamisha omon bo'lgin. G'oyibdan sen uchun tabrik yo'lladim. Qabul qilgin bari sen uchun samimiy tilaklarim senga atadim. Yurakdan joy olsin unutilmas kun. Samoga ko'tarib tolsa ham bilak, sen uchun yurakdan tilay bir tilak. Quvonchdan shodlanib quvnasin ko'nglim. Tavallud ayyoming muborak qizim. Doimo quvonchdan kulsin ko'zlaring, qalbimga malham bo'lib tursin so'zlaring. Onamni eslatib yursin yuzlaring. Tavallud ayyoming muborak qizim. Oilamizning baxtiga bo'lib yurgin sog'. Ko'zingdan oqmasin alamli ko'z yosh. Dard ko'rma, dard ko'rma jon qizim, berolmam bardosh. Tavallud ayyoming muborak qizim deya mana shunday ajoyib, unutilmas samimiy tabrik tilaklarimiz, qutlovlarimiz bugun barcha siz uchun mehriboningiz, volidangiz, mushtparingiz, onajoningiz nomlaridan. Rahmat kattakon. Rahmat sizga ham, mehriboningizga chiroyli bir tilaklar, duolar bo'lsa, marhamat. Endi yozaman. Xo'p, rahmat. Marjonaxon, o'zingizni ehtiyot qiling, bayramlarni yaxshi o'tkazing. Avvalambor shaxsan o'zim nomimdan barcha guruhimiz a'zolari nomidan chin dildan sizni tabriklab qolamiz. Omonat dunyoda hamisha omonda bo'ling, salomat bo'ling, bayramlarni yaxshi o'tkazing. Xo'p, rahmat kattakon sizga ham. Rahmat Marjonaxon, salomat bo'ling, rahmat. Ko'zlaringga boqsam dardlarim ketar, sen va ukang bori menga yetar. Alloh bergan menga to'rt muchasi sog', sardorim o'g'lim qizim xayrini sog'. Bobosini erkasi ona qizim, quyib qo'ygan yoshligim xuddi o'zim. Siz borsizki yorug'di mudom bu yuzim, Alloh bergan omonatlarim. Olam shodliklari sendadur qizim, hayotim yoritgan yorug' yulduzim. Yaratganga sanolar bo'lsin ming bor, bu hayotda chunki baxtimga sen bor. Olam shodliklari sendadur qizim, hayotim yoritgan yorug' yulduzim. Yaratganga sanolar bo'lsin ming bor, bu hayotda chunki baxtimga sen bor. Umringga bormanki umr tilayman, baxtingga o'lguncha sherik bo'layman. Bobong bilan buvinglarni singari ulg'ayganda rohating ko'rib yurayman. Umr o'tib borar sira to'xtamas, dunyoda go'zallar senga o'xshamas. Bir shirin so'zing dardimning darmoni, sizni yaxshi ko'raman dada desang bas. Olam shodliklari sendadur qizim, hayotim yoritgan yorug' yulduzim. Yaratganga sanolar bo'lsin ming bor, bu hayotda chunki baxtimga sen bor. Olam shodliklari sendadur qizim, hayotim yoritgan yorug' yulduzim. Yaratganga sanolar bo'lsin